الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربمز حق سبحانه وتعالى حمد وصنع الأربلسن. Süyüklüğümüz, mihribanımız, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge salat salamlar bulsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Aziz dindaşlar, imandaşlar, yurtdaşlar, Rabbimizge şükürler bulsun ki yine bir cümaya yettik. İlahım, Nergi cumadan bu cumagacha bo'lgan oraliqdagi sag'ira gunohlarimizni Alloh o'zi mag'firat aylagan bo'lsin. Bugungi kunni barakotli bir ko'rinishda o'tkazishligimizni o'zi nasib aylasin. Azizlar, ushbu galgi iymonlashuvimiz asnosida oilaviy ajrimlar jamiyat zavoli mavzusida iymonlashib boramiz. Dolzarb mavzular biridan, mavzular biri turkumidan deyishligimiz mumkin. Biz bevosita buni ishtirokchisimiz. Haqiqatda bo'lar bo'lmasga oilalar buzilib ketayotganligi. Ayrim holatlarda yigitlarimiz, shunday deymiz-da endi, yigitlarimiz oddiy so'kish ma'nosida, ayollarini ozgina ta'zirini berib qo'yish ma'nosida birdaniga taloq qo'yishyapti. Ko'pincha 3 taloq yoki undan ziyoda taloqlarni qo'yishyapti. Va orqasidan tuturg'i ham yo'q. Bir hamiyat ham yo'q. G'urur ham yo'q. Ozgina o'tib oq. Ayrimlari o'sha kuni yoki erta indinidan domlasida yurishaveradi. Mo'lmayib turishadi. Ha, dunyodagi eng yuvosh yigit o'sha deb o'ylaysiz. Haqiqatda nafs ya'ni insoniylik buni birlashtirishlikka moyil bo'lar ekan. Yo, biz shunaqamizmi yoki hammamiz shunaqamizmi? Qani edi bir shular shunaqa bo'lmagan deydi debdi. Ayrimlariga aytaylik shunaqa deymiz-da, kamtarlik qilamiz-da, men ojizman shu masalaga. Boshqaga bora qoling deyapmiz. Mutlaqo yasha olmaysiz deyolmasdan. Shunaqangi islomiy diniy ma'rifat xonadonlarimizda kamayib ketganki, buning kasofati taloq masalasida ham juda ko'p ko'rinadi. Demak, bugun oilaviy ajrimlar jamiyat zavoli mavzusida so'z yuritar ekanmiz, bevosita taloq haqida ko'proq gapirishligimiz ham mumkin ekan endi. Ajrimlarning asosida demak, albatta taloqni yengil sanash. Taloqni yengil sanashlik ortida İslomni mutlaqo bilmaslik. Ota-ona mutlaqo bolasiga dinni diyonat haqida kalima nima, namoz nima, hayit nima, qurbonlik nima, zakot nima, roza nima, saharlik nima, uni vaqtiga rioya qilish nima, bunaqa narsalar haqida mutlaqo o'rgatilmaydi. Gapirilmaydi ham. Ha? Har bir insonni ongi tafakkuri shunaqa bo'ladi. Nima narsa ko'p aytilsa, o'shani muhim sanashni boshlaydi. Oilasida mutlaqo tilga olinmagan narsani yengil sanaydi deyin. Farzandiga nomunosib ism qo'ygan ota javobgar bo'ladi oxiratda. Shu farzand o'sha otaga osiladi kerak bo'lsa. Ismdagi holatni aytayapmiz. Bolani tarbiyasini, diyonatini mutlaqo unutgan endi otani holatini ko'ravering endi. İsim ma'nosida shunaqangi dushvor, nochor holatga tushishlik muqarrar bo'lar ekan, endi tarbiyani, bo'lib ham islomiy, iymoniy tarbiyani tashlab qo'yishlikning ortida nimalar bor? Qanday aziyatlar bor? Qanday kulfatlar bor? Qayta muhlat berilmaydigan kundagi kulfatlar deb aytsak bo'ladi azizlar. Hozirgacha jon xalqimda ekan, xato qilsak to'g'rilash imkoni bor-da endi. Bir dunyo 20 yillik, 30 yillik qazo bilan yurib ham yoki bo'lmasa shuncha yillik ro'zani tutib tutmasdan yurib ham tutaylik, yetkizaylik oxiriga kabi tashvishlardan yiroq bo'lib yuribmiz-ku aytaylik. O'zimizda shu beparvolik bor ekan, bolalarimiz endi xotinini taloq qilyapti. Betin ko'rsa narroda turib o'rniga taloq ishlatyapti. Nima bo'ldi o'zi desangiz, deyarli janjal bo'lmagan bo'ladi, lekin taloq qo'ygan bo'ladi. Mayli, inshaalloh avvaldan boshlaylik.
Kezi kelganda bu jihatlarga alohida muhim o'rin tutgan holda e'tibor qaratishlikka harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib va ankihul ayyama minkum va solihina min ibadikum va imaikum i yakunu fuqara ayunihumullohu min fadlihi wallohu asin alim sadaqallohul azim. Sizlar o'zlaringizdan bo'lgan turmushsizlarni qulu cho'rilaringizdan salohiyatlilarini nikohlab qo'yinglar. Bordi-yu ular kambag'al bo'lsalar Allah fazli ile boy qilib yuboradi. Allah taolo karami nihoyatda keng, o'ta bilimli zotdir deb o'ziga ishora qiladi. Allah subhanahu va taolo buyuryapti, amr etyapti. Nimaga amr etyapti? Nikohlab qo'yishlikka. Turmushi bormi, yo'qmi? Yoki turmushga avval chiqqanmi, chiqmaganmi? Ayni payt turmush qurishligi lozim bo'lar ekan, ana o'shani endi nikohlab qo'yishlikka Alloh taolo buyuryapti, buyuryapti. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin. Avval uylangan yoki avval turmushga chiqqan bo'lsin yoki endi turmushga chiqadigan bo'lsin, farqi yo'q. Uylab qo'yishlikka, turmushlab qo'yishlikka buyuryapti. Alloh subhanahu va taoloning mana shu buyrug'i ortidan aytadigani nima bo'lyapti o'zi? I yakunu fuqaroa yughnihumullohu min fadli. Agarda o'shalar turmushlanadiganlar kambag'al bo'lsalar ham bu ishni amalga oshiringlar. Alloh fazli ila boy qilib yuboradi. Nabi sallallohu alayhi va sallamdan Ibn Abbos radhiyallohu ta'ala anhu rivoyat qilganlar. Ibn Abbos radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar, bir kun payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar. Iltamisul baraka bin nikah. Ey ummatlarim, sizlar barakotni nikoh tufayli talab qilinglar, nikoh bilan qidiringlar dedilar. Nikoh bo'lgan uyda fayz, baraka bo'lishligi. İbn Umar radıyallahu ta'ala anhumanı ham bir aytgan gapları var. Men adamlardan ajablanaman. Nikohlanadigani bo'lib turib, nikoh orqali kambag'allikdan shikoyat qilib yuravermasdan, nikoh orqali barakotga ega bo'lib qolishmasa deydilar. Ha, nikoh tufayli baraka kirar ekan. Bunga oyati karimani İbn Umar dalil qiladilar. Iyyakunu fuqara ayunihumullohu min fadli. Agar kambag'al bo'lsalar Alloh fazli bilan bo'y qilib yuboradi. Nikohda shunaqangi barakot, nikohda shunaqangi yaxshiliklar bordir. Nabi sallallohu alayhi va sallamdan an-nikohu sunnati faman rog'iba an sunnati falaysa minni ko'rinishdagi mashhur bo'lib ketgan bir rivoyat bor. Buni asl ishonchli qavldagi ko'rinishi bilan hozir qarshingizda shuni bayon etamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam an-nikohu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Nikoh meni sunnatlarimdandir. Kim mening sunnatlarimdan bo'lgan nikohga unamasa bizdan emas dedi. Nikohni zarurati shu qadar. Ulamolarning ichida nikohga beuzr rozi bo'lmagan, nikohlanmaganlarni itob qilinadi ulamolar tomonidan. Payg'ambar alayhi salomning sunnatlariga unamagan dedi. Ha? Islomda nima yo'q? Islomda rahboniylik yo'q, rohiblik yo'q. Nabi sallallohu alayhi va sallamning hovlilariga, uylariga birovlar kelishdi. Uchta odam keldi. Payg'ambar alayhi salovatu va salomning ibodatlari haqida so'rashdi. Xabar berildiki, payg'ambar alayhi salovatu va salom yolg'iz ham yotadilar, ayollar bilan ham demak nikohlanadilar. Turmushli hayot ham kechiradilar. Uxlaydilar ham, ibodat ham qiladilar. Og'iz ochiq ham yuradilar, yana nima qiladilar? Roza ham tutadilar. Ular go'yo oz sanashganday bo'lishdi. Nimaga? Payg'ambar alayhisolatu vasallamni ma taqaddam va ma ta'akhir. Avvalgi keyingi gunohlari kechirilganda deyshti. Men uylanmayman ham deyshti. Men kechalari uxlamayman ham, men butun umr roza tutaman. Ya'ni og'iz ochiq yurmayman deyshti. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bu meni sunnatim dedilar. Bundan yuz o'girgan bizdan emas degan ma'no mana shunga ham itiboq bo'ladi azizlar. Ha. İslom'da mana shunday yo'l tutiladi. Uylanishlikni zarurati eng katta zaruratlardan hisoblanadi. Alloh taolo hamma payg'ambarlarga nikohni shart qilgan. Odam alayhi salovatu vasallamdan agar farzandlar faqat o'sha zot bilan ayollari Havvo onamizdan tarqalgan bo'lsa, bir vaqtlar o'shalarning farzandlarini o'zini oralarida nima bo'ldi? Nikoh bo'ldi.
İnsan başka cins bilen, insandan başkalar bilen nikahlanmagan. İnsan insan bilen nikahlangan. Mana şu nimani bildiradi? Nikahın o'ta zarur ekanligini bildiradi. İnsan nesil nesabı devam etişliğini Allah irade etkenliğini bildiradi. Mana şu orqali demek insoniyat ko'payib bordi. Nikohning asos shartlaridan bittasi shu. Payg'ambar alayhisolavot va sallam o'zlari marhamat qilganlar. Nikohlaninglar, ko'payinglar, men sizlarni ko'pliklaringiz bilan qiyomat kunida faxrlanaman deganlar. Lafzga e'tibor qaratiladigan bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ko'payaveringlar demaganlar. Nikohlaninglar, keyin ko'payinglar iborasini ishlatganlar. Bu degani nikohlisiz ko'payib bo'lmaydi degani bo'ladi. Bemaza qovunning urug'ini ko'paytirilmaydi aslida. Nikoh bilan nikoh bilan muomala qilinadi. Guvohlar keltiriladi. Shar'iy asoslarga, shar'iy buyruq, qoida va odoblarga rioya qilinadi-da, keyin nikoh qilinadi. Mana shuni o'zida islom ummatini, naslini himoya qilish bor. Birovlar atrofdagilar to'y qilganligini bilishligi kerak. Buni e'lonmi bo'lishligi kerak. Guvohlar qatnashligi kerak. Va albatta buni orqasidan ertaga bir bolani bag'riga bossa, ha ana bu qayerdandir bola topib olibdi-da, bolani ko'tarib olibdi, nimadir qilgan bo'lsa kerak-da, panalarda demaydi. Lan naslu nasabni islom nima qiladi? Himoya qiladi. Nikohning eng zarurat tomonlaridan biri azizlar mana shudir. Ha, Alloh taolo Odam alayhissalomdan tortib to kuni qiyomatgacha nikohni shart qilib qo'ygan. Nikoh insonlar uchun eng zarur amallardan bo'ldi. Nimaga? Mana shu tizginni uzgan odamlar nima qildi? Dunyo rahboniylari, rohiblari uylanmaymiz, bizdagi dindorlar uylanmaydi deyishdi. Cherkovga borib yotib olishdi. Alol oqibat nima bo'ldi? Haqiqiy bachchavozlik musulmonlarda emas, o'shalarda bo'ldi. Inson jinsi balog'at yoshiga yetgandan keyin boshqa jonni xohlaydigan bo'ladi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Shuning uchun bolalar yuraveradi. Balog'atga yetgandan keyin o'zgarib qoladi. Ovoz buzilib qoldi, ya, sal bitta ikkita beg'adoblik qilyapti deydi. Ha, endi unga siz bilan biz aytamiz. Hech nimasi kamikun deymiz. Uyi bo'lsa, puli bo'lsa, oziq-ovqati joyida bo'lsa, hamma narsasi bo'lsa, nima uchun bunaqa bo'lyapti ekan deysiz? Ha, unga endi u ikkinchi jinsga ehtiyoj sezayotgan bo'ladi. Bu yerdagi inson shuni bilishligi kerak. Mana shu tizimni, mana shu tizginni, mana shu Alloh taboraka va taoloning odatini, yo'l yo'rig'ini buzgan odamlar nima qildi? Keyin mana shu ehtiyojini harom xarish mumkin bo'lmagan yo'llar bilan qondirishga harakat qiladi. Shuning uchun nima qilishligimiz kerak? Payg'ambar alayhisolatu vasallam nima deganlar? Kim dinda qattiqlashsa, din unga g'olib keladi deganlar. O'ziga qiyin qilib oladi. Battar gunohni olib oladi. Ammo olaykigin Nobulusi Muhammad Rotib Nobulusi aytadilarki shu oyat sharhida. Alloh taboraka va taolo avvalgi oyatlarda zinoni taqiqladi deydi. Keyin nimani bayon etdi? Nikohga buyurdi. Balki nikohni joiz demadi Alloh taolo, buyurdi. To'g'ri, bu buyruqni ko'pchilik ulamolar linnadbi istihbob uchun deyishgan, ammo lekin baribir Alloh taolo buyurgan bunga. Buyurdi. Belki buyurdi. İzin berib qo'ya qolish emas, belki nikohga buyurildi inson. Nimaga? Zarurati tufayli. Alloh taolo o'zi yo'l ochib qo'ygan. Belki buyurib qo'ygan yo'lda yurmagan odam nima qiladi? Dinda o'zida o'ziga ortiqchalikni keltirgan bo'ladi. Nima bo'ladi keyin? Din unga g'olib keladi. Qiynalib qoladi. Alloh izin bergan yo'lda yurmaydi-da, keyin botadi. Bachchavozlik qiladi yoki boshqa qiladi keyin uni orqasidan. Allah subhanahu va taolo aytaylik zinodan qaytardimi, o'rniga nikohni halol qilib qo'ydi. Bir narsadan qaytarib boshqasiga ruxsat berib qo'ydi Alloh taolo. Alloh taolo aroq ichishlikdan, ichimlikdan qaytardimi, bir qancha minglab ichimlikni halol qilib qo'ydi. Alloh taolo to'ng'iz go'shtini harom qildimi, bir qancha boshqa go'shtini halol qilib qo'ydi azizlar. Ko'ryapmizmi? Alloh taolo bir narsani qaytargan bo'lsa, o'shani atrofidagi hamma narsa narsani taqiqlamagan, Alloh o'zi rozi bo'ladiganlarini yo'lini ochib qo'ygan. Zino mumkin emas ekan-a? Mumkin emas. Lekin mutlaqo ayol bilan yashash mumkin emas emas-da. Mumkin. Faqat Alloh taolo belgilagan yo'ldan borib, shundan foydalanishlik mumkin bo'ladi.
Allah Ta'ala ribonu haram kıldı. Ammo lekin savdoni halol qilib qo'ydi. Riboga yo'lni berkitdi Alloh taolo. Ammo lekin nima qildi? Oldi sotiga yo'l ochib qo'ydi. Zinoni taqiqlagan Robbimiz nikohni buyurib qo'ydi. Nikohni zarurat deb qo'ydi. Payg'ambar alayhi salovat va salom orqali uni eng zarur amallardan ekanligini bildirib qo'ydi. İslomning eng katta asoslaridan biri azizlar ana shu nikohdir. Nikohli yashashdir. Mana shu o'rinda bir hadis sharifni aytdi-ku, lekin shundaycha o'tib ketmoqchi emasmiz. Payg'ambar alayhi salovat va salom nikohlaninglar, ko'payinglar, ko'payinglar men sizlar bilan qiyomat kunida faxrlanaman deganlarini unutmaylik azizlar. Bunga alohida yondashmoqchimiz. Payg'ambar alayhi salovat va salom men sizlarni ko'pligingiz bilan, ya'ni sizlar bilan faxrlanaman dedi. Biz kimmiz u, kim bizdan faxrlanar ekan? Mana shuni hech qachon unutmasligimiz kerak. Avvalo borligimiz bilan faxrlanar ekanlar. Birovimizni xonadonimizda bir go'dak dunyoga kelsa, vaqtida biz dunyoga kelganligimizda ummat ko'payganidan payg'ambar alayhissalom shod bo'lganlar. Keyinchalik ham o'z ot shod bo'lyaptilarmi kim bizni hayotimizdan deb o'ylab ko'rishligimiz kerak. Ha, o'zlari men shodlanaman, men faxrlanaman degan ekanlar. Ummat ko'payar ekan faxrlanar ekanlar. Lekin bugün biz o zot faxrlanadigan hayot kechiryapmizmi yoki yo'q? Allohga, Robbimizga ayon, nafsimizga ayon. Qanaqa kun kechiryapmiz, qanaqa qadam tashlayapmiz o'zimiz bilamiz endi. Nima demoqchimiz? Nomamiz o'zimizning qo'limizda, o'zimizga ayon. Alloh taolo muhlatni tugatib qo'ymadi, to'xtatib qo'ymadi. Hali ruhimiz, jonim, tanamizda turibdi. Demak, islohni boshlashligimiz kerak. Qayerdan? O'zimizdan. Avvalo o'zimizdan boshlashligimiz kerak. Mana shu eng katta yo'ldir. Eng katta, eng ravon, eng to'g'ri yo'ldir. Alloh subhanahu va taolo mana nasib etib bu joyda ayni shu mavzuda gaplashib turibmiz. Azizlar, nikoh bu Allohning buyrug'i. Payg'ambar alayhi salovatu va salomning sunnatlari hisoblanar ekan. Aslida nikoh kim uchundir farz bo'ladi ammo. Birov turibdi. Meni tez uylab qo'yishmasa o'z bo'lmay ketyapti deydigan bo'lsak, qaysidir birovdan yetkizish kerakda. Shu o'sha gunohni qilib qo'ymasligi kerak. Bu odamga endi nikohlanishlik farz bo'ladi. Ehtimoli borki, zino qilib qo'yishligi yaqin endi. Nikoh nima? Bandalari orasida Alloh taboraka va taolo zino bilan halolni orasini ajratguvchi qilib qo'ygan narsadir. Be nikoh bo'linadi, o'sha gunoh bo'ladi, nikohlaniladi halol bo'ladi. Nikoh to'ylarimiz bor-ku birodarlar, 3 kunlab o'tkazamiz. Rosa hashamatli qilamiz. Nikohga kelishadi deb pokkillab turishadi. Shu kemagan shular deb o'ylamang, shu sizni, meni ukam, bolam, o'g'il qizimiz shular. Shuning uchun nikohda yonida kattaroq odamlarni jo'nating. Bir guvohlikka ham yaraydigan bo'lsin. Gapida tuturug'i bo'lsin. Nikoh to'yini eng asosiy pallasi o'sha vaqt deb bilsin. Ungachasi ham, undan keyingisi ham unaqa emas azizlar. Men urfdan kelib chiqib aytayapmiz buni. Eng muqaddas on o'shanda bo'ladi. Bir-biriga harom bo'lgan ikki nafsni bu ilohiy kalimada sehr bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlar, so'zda har so'zda sehr bor, ta'sir bor. Ammo lekin bu endi nikoh ustida aytiladigan oyatulloh va hadisi rasulullohlar juda katta narsa endi. Mana shu jarayon ikki bir-biriga hatto nigohi harom bo'lganlarni, nikoh emas, nigohi harom bo'lganlarni butkul halol qilib qo'yadi. Endi o'sha fursatda boshqacha niyat bilan, boshqacha maqsad bilan, boshqacha ahd bilan, boshqacha shijoat bilan turishligi kerak. Mana inson hayot kechirar ekan, hayotini kechirayotgan hayotini, qurgan oilasini buzilishligiga sabab bo'ladigan eng katta yetishmayotgan jihatlardan biri oilada diniy va dunyoviy ma'rifatni yetishmasligi. Umumiy qilib ma'rifatni yetishmasligi desak ham bo'ladi. Ma'rifatli inson, diyonatli inson, idrokli inson dunyosini unutmaydi, oxiratini deb. Oxiratini unutmaydi, dunyosini deb. Shundaymi?
Dünyavi ve uhravi, dünya ve ahiretke alakadar bulgen malumatlarını bilişliği gerek. Dünya karşı buluşluğu gerek bu manada. Ana şunu bulma geldiği ortadan ne buladı? Ailede yengil yelpi, ailege yengil yelpi karşı buladı ve aile buzulup getirdi. Ne bunu cüdeyem köp misalları var. Er, ben er buldum degen vakitte ayalını kulu de buyuruyordu. Cüde kette zalalat eşitte buladı. Ayol, başka atraftaki İslam'da bulmagan, beyser, beyhude yüredigen ayollarını köredi, ya ki bulmasa televizyonlarda bunu körgen buladı, ya ki içtimai, demek, alaka vasitelerden faydalanadı da, başkaca yaşasını uyulup buladı. Ayol, ayolligini, er, erligini unutadı. Ayolga Allah Ta'ala buyurgan buyruqlar borligini, erge alohida ko'rsatmalar borligini unutadi va buni bilmaydi ham. Demak, asl ma'no shu edi. Demak, ma'rifat yo'qligi. Mana shu kabi ma'rifat yo'qligi ortidan nima bo'ladi endi? Oilaga yengilib, yelib qarash bo'ladi. Qulim deb o'ylasa qulni nima qiladi, tasavvur qiling. Xohlaganini qiladi. Ustida xohlagan ijrosini, demak, xohlagan ishini amalga oshirishlikka harakat qiladi. Kelin kuyovlarga aytadigan nasihatimiz bor. Unda 4-5 kishi bo'ladi da, men hozir hammaga aytib qo'yaylik. Kelinlarimiz, o'g'illarimiz, ukalarimiz nikoh to'ylari vaqtlarida juda popalanib ketib, o'zlarida yo'q podshohi olam bo'lib qolishayapti-da. Hamma narsa bor. Umuman kamchilik yo'q. Falon narsa desa mana, falon narsa desa mana, falon narsa olish kerak desa mana. 50 tadan mashina yuradi, hammani yo'lini to'sib. Yusuf alayhissalovat va salomning akalariga Yaqub alayhissalomning nasihatlari bor. Saroyga kelayotgan vaqtlarida boshqa-boshqa eshiklardan kiringlar dedi. Bitta eshikdan kirmanglar dedi Alloh taolo. Demak, Alloh taolo bayon etgan buni. Yaqub alayhissalomning nasihatlari. Nimaga shunaqa bo'ladi dedi. Va Yusuf shuncha akasi kelib talon-toroj qilib yuboradi degan ko'z tegaradi dedi. Bizde hali bir gün ham hayot kechirmaganlarimizni hammaga ko'rsatib, eng ideal qilib ko'rsatib, vahimali qilyapmizda, ettasiga keyin bilmasdan taloq aytib yuboribman, uch taloq deb yuboribman deb turaveradi. Hammasida islomni bilmasligimiz yotadi. Hammasini ortida. Hamma kulfat shuning orqasidan bo'ladi. Ulamolar aytadi azizlar, eng katta taloq uch taloq bo'ladi. Kimdir 10 taloq qo'ydimi ayolini? Kimdir 10 taloq qo'ydi farazan ayolini? 3 talog'i bilan qaytib to boshqa yerga tegib chiqmaguncha halol bo'lmaydigan bo'ladi 3 talog'i bilan o'zi. 7 ta talog'iga islomni hokisor qilib xorlaganligi uchun javob beradi qiyomatda deganlar ulamolar deydi. Eng katta chegaradan ham osha olaman degani bo'ladi. Shariatga, Allohning hukmiga jur'at qilgan bo'ladi birodarlar. Agar bizni bolamiz shunaqa qilgan bo'lsa, biz qanaqa tarbiya berganligimizga bir qarab olaylik. Juda g'alati-g'alati mashinalarni minib kekkayib yurgan bo'lsak ham, bilib qo'yaylik, Allohning nazarida kimmiz? Biz kimni bizga Alloh beruvdi-yu, tirnoqni yarata olmasdi-ku, Alloh taolo bus butun bolani bizga beruvdi-yu, qanaqa qilib tarbiyalab qo'yibmiz? Bug'doyi bosib o'tib ketsa u bo'ladi, bu bo'ladi deymiz-ku. Ey, Qur'onni tepalay. Sunnatni payxon qilyapti-ku endi bolamiz. Nima qilishimiz kerak? Tavba stuliga o'tirishimiz kerak endi. Bir taassuf bilan o'tirishligimiz kerak. Joyimizni bilib olishligimiz kerak. Nima qilganligimizni bilishligimiz kerak. Dunyo havaslariga berilish, oilada murosa va madorani yo'qligi. Bolalarimizni, o'g'il qizlarimizni o'zlariga aytardik, haliga aytganimizdek, hammaga bayon etadigan bo'lsak, azizlar, o'sha vaqtda bolalarimiz, kelin-kuyovlarimiz dünyadaki en katta şah, en katta saadetli insan deb özlerini bilişadi. Oşa en üstuvar, hiç kemi köysleri yok. Biron bir noxushroq haber bulsayam ularga bildirmeyi o'tkaziladi de ko'pincha. Ayniqsa mana bu turli tuman harom xarish bazimlarga to'la to'ylarimizda shunaqa bo'ladi. O'shunaqangi eng yaxshi kunlaringizni aytib qo'yaylik deymiz biz. Eng yaxshi kuningizni aytib qo'yaylik, bilib oling. Hozir hamma narsangiz bor.
Bir şu hamma kiyimingiz, ustkisiyu, ichkisi. Hammasi yangiligiga shubham yo'q deyman. Bu karomat emas, bilaman shunaqa bugun deymiz. Uyga borsalar, sochiq ham yangi, hamma narsa yangi, paypoq ham. Boshqa vaqt 3 oyda almashtirilsa ham, ammo o'sha kuni yangi turadi, ammo lekin. Hammasi zo'r. Parda ham yangi, u ham yangi, bu ham yangi. Eshik deraza ham yangi bo'ladi ko'pida. Shunaqangi rosa bekami ko'z kuningizda aytib qo'yaylik, ammo hayotingizda hammasi shunday o'tmaydi, birodarlar. İnsan hayatı ekigi qog'ozga o'xshaydi azizlar. Gullab ketadi, tushib ketadi azizlar. Mana shunga birgalikda chidaladi. Hozirgi roziman yoki qabul qildim, mana shuni eng katta va'dasi bo'ladi azizlar. Bu qabul qildim deb qo'yilar ekan 5-6 ta harfdan iborat ekan gap emasmi? Juda katta gap azizlar. Juda katta jarayon bu. Nikohda yana aytamiz, boshqalarga ham o'rgataylik. Sizi falancı khan, falancı akengiz mez iringiz. Sizi hoca ininiz böyle yaptı bu kişi deyiniz. Alıp da bulup, bro gün akaya deyip dursa, sinirleri çekildi deyip biz şuna kadar talağın meselesinde bro geliyordu. İrini et yetkene geldiydi. Falancı khan akengiz mez, şimdi sizi hoca ininiz böyle yetken. Şu razıman deyken de ata anasını ata anam kadar eyzazlaştıkken razıman deyetken buladı. Üyünü, bu min tüşü etken hanadanını, abrosunu, özümünü, hanadanım abrosunu. Kay derecede himaye kılgım gelse, kay derecede yakış görsem şu hanadanını hem, şu hanadandakilerini hem o şey kadar himaye kılaman, abrosunu himaye kılaman. Üyümü kay derecede esrap evveyleydigen, üyümge kay derecede gert yukşiligini istemeydigen bulsam, bu hanadanı hem şuna kılaman diyetken, bir vafaga vada veriyetken bulas diyemiz azizler. Şuna kılıp terbiyele koyulayın. Kuyovlarimiz chi? Ha nikohiga qabul qildim deydi. Qabul qildigan demasin deymiz. Qabul qildim deng, hamiyatni hozirdan o'rganing birodar deymiz. To'g'ri, qabul qildik desa hammamizga nikohlanib qolmaydi. Ayol kishi bir kishiga bo'ladi xolos. Bu ham Alloh taoloni ayollarni aziz qilib qo'ygani azizlar. Qabul qildik desa hammaga nikohlanib qoladi emas o'sha yerdagilarga, lekin hamiyatni hozirdan o'rganing. Ayol ma'nosida bitta sizga tegishli. Kimgadir qiz bo'lib tegishli bo'lishligi mumkin. Qaysidir erkakka, kimgadir aka yoki kimgadir singil, kimgadir opa bo'lib tegishli mumkin. Ammo xotin ma'nosida bitta sizga tegishli. Hamiyatni hozirdan o'rganing. Keyin ham birovlarga emir erkin nima bo'lsa bo'lar deb qo'yaveradigan bo'lmang endi. G'ururni o'rganing. Hamiyatni o'rganing deymiz, ha? Shuni o'rgataylik azizlar. Shuni bilmaslik ortidan bo'lmag'ir orzu havaslar ortidan insonlar halok bo'ladi. Halok bo'ladi degani azizlar mana o'ladini aytavermaylik. Oxiratda holati dushvor bo'ladi, tang bo'ladi, nochor holatda qoladi deyilyapti. Shu gapni aytganda boshqa bir hadis sharif esimizga tushdi. Payg'ambar alayhisalom aytadilar, qaysi bir inson zamona fasod bo'ldi, odamlar halok bo'ldi, aynib ketdi, tugadi degan odam odamlarning eng halok bo'lgani dedilar o'sha dedi. Doimiy ravishda bizda ruhimiz tanamizda ekan azizlar. Biz doimo islohotga, yaxshi bo'lishligiga, hali islom gullab yashnashligiga, hali oralarimizda ittifoq zo'r bo'lishligiga, bir-birimiz bilan bardam bo'lib, tayanch suyanch bo'lib, islomda e'tiqodda unib o'sishligimizga, demak, doim umid qilishligimiz kerak. Va eng muhimi, doim harakat qilishligimiz kerak bo'ladi. Orzularni azizlar chegaralab olishlik kerak. Koshkiydi yoshlik qaytsa deydi. Bo'lmaydigan narsaga ishlatiladi deydi. Bir gapni. Mana buni so'z ochib yubordik. Bu arab tiliga aloqador gap edi. Qaytmaydi. Bo'lmaydigan ishni orzu qilmaslik kerak inson. Yoki bo'lmasa kelajakda yetishi uzoq bo'lgan narsani ham umid qilmaslik kerak. Alloh taolodan ofiyat, bo'shlik so'rashlik kerak. Aynan bo'shlik. Nima u? İbadatga forog'lik. Alloh o'zini o'zi bilan bandani band qilib qo'ysa, hech narsa qila olmaydi azizlar. Namoz o'qiydi apil-dapil. Tilovat qiladi, nimani o'qiganini bilmaydi. Alloh taolodan ofiyat so'rashlik kerak. Hayoti xotirjammi? Hayoti gulgunmi? Islomdanmi? Alhamdulillah deb yashashligi kerak. Qachon shikoyat qilishlik kerak? Nimani orzu qilishlik kerak? Biz ko'p aytdik bu oyati karimani. Bu minbarda turib nimalar orzu qilinishlikka munosib? Bizdan ko'ra Alloh biluvchiroqdir. Shu e'tiqoddagi odamlar shu yerda o'tiribmiz. Ya'ni shubha qilib aytmayapmiz. Kinoya qilib aytyapmiz buni.
Alloh aytganki, orzu qilishlik jihatidan nima munosibroq o'zi? Boqiy qoladigan solih amallar orzu qilinishlikka munosib. Solih amallarni orzu qiladigan. Turmushdan maqsadam o'g'limizga ham, qizimizga ham. Allohning roziligi uchun. Payg'ambar alayhissalom buyruq va ko'rsatmalari bo'lganligi uchun. İslam ümmetini yayılışlığına sebep buluştuk için. İslam ümmetinden zorunu, zəbərdəsini terbiyeleştikini maksat kılıştık için. Köp savaplarına iyi buluştuk için kəbə bir qança güzel maksatlarını aldığımızda koyup alıştığımız gerek. Aylarlarını buzuluşluğuna en katta sebep buluyetken derslerden biri mal-ı dünya. En katta hatalarımızdan biri köpçeri mənə atalar bilib olaylı yazdılar. Onalarım dedi ki, bette indi ayollar yok. Aslında haklıymış şunu, buluşlarını, buluşlarını. Demek ki, bizler bu kebi məruzanı, nasihatini işlemizde, borganımızdan ki, ayollarımızı gəpi ki, buysunu buyuramız. Onlar odanmaz demeyemiz mi? Hazır bizi körüp duruşken, yomandan körüşmesin biz. Akıllıylar, idraklıylar çıkışken. En uluqlarını terbiye kılgın muteber, munise onalarımız çıkışken. Ama ekseriyet halatta hayi heves bularda köp bular. Bir ne mene, şu İslam'dan eken de boramızda, o dedi ase indi hem akıllı yaptı deyse bu hıptan hıptan deyip durur oramızda. Malı dünyaya hırs koyuşluk, kızı uzatışlıkta, razı buluşlukta, dini diyanatıya karamazdık. Ve küçük faaliyetimiz mabeyni de, şuna kanı gördük. İlimge, adabge, Kur'an'ge, mahir bolgellerge birmesinden boyunu tallagellerini kördük yazdılar. Kördük. Sel ihtiyat buluşturduğumuz gerek. Müslüman adam kargana diken bu meydi. Müslüman adam rahmet sahibi buladı. Müslüman adam keçirimli buladı. Ama malikigen Müslüman o şey takvadar diyem nime buladı. Hindi diyem yürek buladı, onu diyem nuksan buladı. Saimu Dahir, bir umur roza tutken, şu vilayetimizden bir adam varla. Allah rahmet diye ağlayan olsun. Bir umur roza tutken. Ahli ilim, alim oğulları bir cöyge savçılıkke borgana geldiler. Barışken vakti de, bir işlikke yakın bopturulgen de başka savçı kirip giden ve malı tüfeğiyle uşa cöyge bir oğulgana geldiler. Uşa vakitte halligi bütün umur roza tutken insan karay. Vallahi halam 50 ilden artık roza tutken geldiler. Haligi adolatsizlikni ko'rib 50 yil tutgan rozam hurmati Robbim mana shu holatiga rozi emasman. Qiziga baxt bermagin degan ekan. 5-6 ta yerga tegib ham keyin baxtli bo'la olmagan. Ha shunaqa qilsa bo'ladi, qarg'ansa bo'ladi deb aytmaymiz azizlar. Islomni poymol etmaylik. Yutuqni salohiyatda, ibodatda deb, musulmonchilikda, mu'minlikda deb bilishligimiz kerak. Ha? Hikmetlerde var. Hubbu dünya rası kulli hatiye. Hemme hatalar var. Hatalar var. Ama alakayım. Başı da dünyanın yakış görüş duradı. Ama tüzelmeydi bu hata. Orada tüzelmeydi. Peygamber aleyhissalavatu vesselam'ın bitti sünnetleri emelge aşırılmagan. Bitti sözleri emelge aşırılmagan idi. Peygamber aleyhissalavatu vesselam ve Müslümanlar her unaka kuvvetki kimegen vakitte Uhud cengi de Allah Teala peygamberi ve leşkerlerini mağlub buluştukça razı buluyor. Mağlub buluyor. Ne demek? Peygamber aleyhissalavatu vesselam'ın bir buyruklarını kılışmagani için mağlub buluyor. Bundan katta ibret, nasihatlarını bilişlik gerek. Peygamber nasihatları, İslam talimatı ya ki ügütleri gündelen kılınganı da bir tohta barışlıkımız gerek. Şaldırab, gengirerab, yürürmesliğimiz gerek. Likülli ümmetin fitne ve fitneti ümmeti elmel. Peygamber aleyhissalatü vesselam mübarek yapları. Her bir ümmetin fitnesi buladı. Her bir ümmet balalanadı. Ama aleykikim bu ümmetini, benim ümmetimin fitnesi bu maldır deyirler. Mal bilen fitnelenirken köpünce Müslüman ahli.
Kızlarımız kelin bolu yaptı da asosiy so'raydigan narsasi aytaylik, erini o'zi zimmasida nima bor? Yeganidan yediriş, kiyganidan kiydiriş, boshpana qilib berishligi kerak. Yo undan ortiq hamma dugonalarim u bolu yaptı, bu bolu yaptı. Ha, mana shu jihatlarni aytib, mana shu jihatlaridan va yana boshqa sabablari bor illatlari ayollarni to'planib o'ltirishni ko'paytirishliklarining kasofatlaridan biri shu bo'ladi aslida. Alloh taolo har kimga har xil rizq bergan bo'ladi. Qaysidir bir dugonalari molda sal ko'proq bo'ladi, erlari toparman bo'ladi. Ehtimol haloldan topar, ehtimol haromdan topar molikiga. Nima bo'lgan taqdirda ham hamma joylariga zeb berib yuborishgan bo'ladi. Ha, unaqa qilarlar, bunaqa qilarlar deyilsa, keyin gangib keladi bitta musulmon ham. Avvalida xotinini ham rozi qilgan, ota-onasini ham rozi qilgan, Robbisini ham rozi qilishlik yo'lida yurgan bir bola endi eng yomon insonga aylanadi. Haligi xotin uchun, haligi ayol uchun boshqalardan ta'sirlanadi, vasvasaga ega bo'ladi va ana shu vasvasa tufayli oilada nima bo'ladi? Yomonlik bo'ladi. Borib-borib taloq bo'ladi oxirida. Taloq bo'ladimi? Ha? Undan keyin bolalar bor ekan, u bor ekan, bu bor ekan, endi shunaqa qilmasa bo'lmaydi deb turib yashatiladi. Uchtaroqqa ko'zi chirt yumib yashaydi endi. Butun umr nima qilib yashaydi endi mana bildingiz. Birov bir katta hashamatli uy qurdi. 2 etajlimi, 3 etajlimi? Tagiga ishlov bermagan bo'lsa, azizlar, o'sha uy og'an edi yoki yorliydi. Qiz kelin tanlashligimiz ularga avvaldan islomni o'g'itini, nasihatini yetkizib yurishligimiz. Doimiy ravishda bu hayot sinov hayoti ekanligi. Boriga shukr va qanoatda bo'lib, Allohga ibodatda bo'lib, payg'ambar alayhi salovatu va salomning shariatlariga, keltirgan shariatlariga nisbatan ma'rifatda bo'lib, imkon qadar amalda yurar ekan, doimo Alloh taolodan adashtirib qo'ymasligini, zalolatga ketkizib qo'ymasligini, o'zi adashib qolmasligini, zalolatga ketib qolmasligini yolvorar ekan, yalinar ekan, shu bilan bu dunyoda saodatmand bo'lib o'tishlik mumkin. Abu Darda radhiyallohu ta'ala anhuni bir aytgan gaplari bor. Ayollari bilan endi turmush qurib nikohlangan vaqtlarda bir gap aytadilar. Men mukammal erkak emasman. Siz ham mukammal ayol emassiz. Agarda men g'azablansam, siz meni bosishlikka harakat qiling. Agar siz g'azab otiga minsangiz, men sizni yo'patishga harakat qiling. Aks holda birga yasha olmaymiz degan gap aytganlar. Hammaga mana shu gap azizlar. Hamma yoshlarimizga mana shu gap azizlar. Bir-birini tushunishlikka moyil bo'lishlik kerak. Tushunishlikka moyil bo'lishlik kerak. Qanoatni ibodatdan topishlik kerak. Umuman hayotida qanoatni asosiy libosi qilishligi kerak. Alloh taolo kimmidiki, dunyo bilan bezagan bo'lsa-yu, qanoat bermagan bo'lsa, olamni dunyoni puliga ega bo'lsa ham ochda turaveradi azizlar. Ammo keyin kimgadir Alloh taolo qanoatni bergan bo'lsa, nima qiladi? To'xtay yashaydi azizlar. Buni dunyoni molini berib turib Alloh taolo agar qanoatni bermagan bo'lsa Allohni balolagan o'sha bo'ladi. Qur'oni Karimdagi ko'rsatma nima? Summa latus'alunna yawma idinanin na'im. So'ngra albatta aniq ne'matlar haqida so'ralasiz deydi Alloh taolo. Ne'matlar haqida so'ralar ekan. Ne'mat kengayib, ko'payib ketgani sari so'ralish ham ko'payib ketadi degani bo'ladi, birodar. Oilalardagi parokandalikni asosida nimalar yotganligini mana endi bildik. Nimalar tufayli shunaqa bo'lyapti? Bo'lmag'ur narsalar tufayli bo'lyapti. Keyin ko'pincha qiz kelinlarimiz sekin asta o'zgarib borishliklari. Diyonat bilan ta'sir o'tkazishligimiz kerak. Oilamizda islom bo'lishligi kerak azizlar. Bolalarimizni biz bola deyapmiz-da, bola kichkina qizimiz bor. O'sha kichkina kalta-kalta kiyimlarni bolaligidan kiyyapti. Keyin maktabga chiqayotganda ham kichkinada deyapmiz. Kattaroq bo'lganda ham keyin biz ko'zimiz moslashyapti. Uzatiladigan qizimiz ham bizning oldimizda qanaqa yurayotganini endi ko'rayotgandirsizlar endi. Lekin biz ko'ryapmiz-da shuni. Qaysidir bir musulmonning qizi yoki singlisida endi o'shalar. O'g'illarimizga nima qilyapmiz?
o'g'illarimizga islomni pashshani qanoticha qadrlamayapmiz-da, nima qilamiz? O'g'limizga nos olib ketamiz, sigaret olib ketamiz, ayrimlarimiz aroq olib ketyapmiz. Va yana o'zing qilmagina buni oyog'ingni sindiraman deymiz. Ana shu vaqtda biz islomni pashshani qanoticharlik mensimayotganimiz bo'ladi. Shunchaki aytayotgan bo'lamiz. O'zimiz o'sha narsani qilib, unga o'rnak namuna bo'lib berib shu ishimizda va bir narsadan shunchaki qaytarib qo'yishligimiz islomni xor qilishimiz emasmi birodarlar? Islomni oyoq osti qilishligimiz emasmi bu endi? İslam haqidagi munosabatimizni eng achinarli holatda ekanligidan bu darak emasmi azizlar? Albatta mana shundaydir. Albatta mana shunday. Mana shuni ortidan, mana shuni kasofatidan holimiz tang bo'ladi. Tang bir holatga tushib qolyapmiz. Payg'ambar alayhi salovatu vasallamni nasihatlarini doimiy ravishda qilishligimiz kerak. O'g'limizga, qizimizga, oilamizda bir gün özümüzce öyleyimizde yok da. Üyümüzde. Tamamlanadigan joyimizde. Mana bugün çırayla çırayla dosyalar çıkıp kaldı. Peygamber aleyhisselamın meyli Özbekçe. Bir güzel hadis şeriflerin, hadis kitaplarını alsak. Hazret kança tercüme kıldılar başkalar. Bittesini dosyaya yazıp koysak. Özümüz. Nonuşta da, çülükte ve keçke avukatta. Xuftonni o'qilgandan keyin oldin yoki keyin. Shu hadis sharifga bugun kim qanchalik amal qildi? Nimalar qilindi? Yod olindimi? Agar shular bilan kundalik yashaydigan bo'lsak, ey, bir yilda 365 ta hadisni o'rganar ekanmiz. Payg'ambar alayhi salovatu vasallam hadisi shariflardan 40 tasini ixlos bilan yodlagan odam qiyomat kunida payg'ambarlar zumrasida tiriladi deganlar azizlar. Biz nimalarni tark etyapmiz? Biz nimalarni mensimayapmiz? Biz nimalarni o'tkazib yuboryapmiz? Şu kadar katta yaxshiliklarini. Hazreti Ali karramallahu ve cehahuni bir gepleri var. Najot özünü kolida turup, najot topolmagan adamdan acablanaman degan. Najot özünü şunda kolida tursayu, najotga erişmegen adamdan acablanaman degan. Nima degani? Ha biz hozir aytgan narsalarimiz najot emas mı? Bizlerini yüzümüzü yorug' qiladigan narsalarimiz mı? Hayotimizni islomda bo'lishligiga sabab bo'ladigan yuksak darajadagi yaxshiliklarimizmi? Ha, shunday aslida. Ammo nima qilamiz biz? Shartta ko'z yumamiz. Ko'z yumamiz. E'tibor bermaymiz. Ko'p o'rinda islom haqida biz juma namozlarida jumaga chiqamiz, alhamdulillah, hech bo'lmasa. Yoki hayitlarda bilamiz-da, eng katta xatoimiz shu. Mana shu uslubda so'z olib borib, ayrim narsalarni gapirishligimizga ehtiyoj bor. Zarurat. Biz tanqidiy suhbat qilishlik doirasidamiz hamon. Hali ancha yursak kerak. Niyatimiz ammo yaxshi, lekin hali ancha yuramiz. Nima narsani agar tanqidiy nima narsani o'nglashligimiz kerak deb aytgan bo'lsak, o'sha narsa menda bor, sizda bor. Kimlardadir shunaqa, kimlargadir aloqador gap bo'ldi-da deb o'ylamang. Sizga menga aloqador. Hamma narsani o'zimga deb biling. Isloq ishlov juda kerak hammamizga. Islomiy ma'rifat haqida ko'p so'z ketadi azizlar. Ma'ruzamizni, suhbatimizni davomida albatta bu haqda so'z qotmog'imiz kerak edi. Islomni avvalida fitnachi jamoalar yetishib chiqqan. Avvaldan boshlangan shu. Payg'ambar alayhisolatu vasallam davrlaridan boshlab. Hozir ham aslida biz islom da'vosidamiz u tutayotgan yo'limiz dushvor. Islomni, islomga xizmat qilganlarni, islom haqida kitob yozganlarni, islomni yetkizganlarni hurmat qilmayotganligimizda bevosita o'sha avvalda payg'ambar alayhisolatu vasallam chetlaninglar deb nasihat qilgan toifalarni bir izdoshi, bir qismi ekanligimizni gohida sezgandek bo'lamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni davri saodatlarida Hunayn g'azotidan tushgan o'ljalar bo'lgan. Xullas o'lja bo'ladi. G'azotlarda mushriklardan qolgan o'lja g'animatlarini Payg'ambar alayhisolatu vasallam taqsimlagan. Bani Tamim qabilasidan bir odam Zulhuvaysira degan odam adolat qayda qoldi deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam taqsim qilayotgan bo'ladilar.
Adolat qayda qoldi degan gapni aytadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam nima dedilar? Sho'rin qursin dedilar. Agar men adolat qilmasam kim adolat qilardi dedilar. Men adolat qilmasam kim adolat qilardi dedilar. Shunda Umar ibn Xattob radhiyallohu ta'ala anhu o'zlari aytadilar. Yo Rasululloh izn bering, mana shu insonni sizni adolatliligingizga, sizni adolatingizga ko'nmaganini men qatl qilay dedilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallam yo'q. Buning birodarlari odamlar ixtilof qilgan vaqtda chiqadilar. Qur'on o'qiydilar. Bo'g'zilaridan o'tmaydi. Ular xuddi kamondan o'q chiqqanidek, kamonni mundoq arqonini tortib turib, o'qni qo'yib yuborilsa, qanchalar tez uchib chiqib ketganidek, islomdan shu qadar o'q bilan bo'lib chiqib ketadilar degan. Bu gaplar Payg'ambar alayhisolatu vasallamning o'zlarini muborak bashoratlari endi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning buyuk sahobalari bo'lgan. Jannat bashoratini olgan sahobalar bo'lgan. Xulofoi roshidillar deb o'zlari maqtaganlari bo'lgan. Hazrati Ali karramallohu vajhahuni mana shu toifa vakillari o'ldirishadi. Eng achinarli tomoni o'ldiruvchilar nimani o'ylaydi? Allah'tan savob umid qiladi. Ali'ni o'ldiraman u, Alloh mendan rozi bo'ladi deydi. Shuning uchun hammamiz bitta har xil toifa akalar, ukalar turishadi, men bilamiz buni. Bir o'zimizga qarab olaylik. Islomdan bilmagan holda chiqib ketib qolmayammiz mumkin. Shuni bir bilib olaylik. Bir guruh xavorijlar to'planib Ali karramallohu vajhahuni o'ldiramiz dedi. Nima qilamiz desa, bittasi Abdurrahmon ibn Muljim degani, men ertaroq masjidga boraman. Ali turib oq erta masjidga boradi. Avvalgilardan bo'lib masjidga borganlar jamoat namoziga. Men masjidda yoshirinib turaman, namozga erta kelgan bo'lib, kirganimda men uni o'ldiraman. O'zi bilgan o'lib ketishini ham. Shunga ham rozida. Hazrat Ali'ni o'ldirsa yo xayolida jannatga kirsa. Hazrat Ali kirganlarda qilich soladi, boshlariga qilich sanchilib qoladi. Shu tarzda o'ldiradi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ilmiga nihoyatda katta baho bergan. Xulofai roshidan 4 eng to'g'ri yo'lda yurgan xalifalardan bittasi. 10 ta jannatiyligi dunyodaligida tayin bo'lgan 10 ta insondan bittalari. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning oilalari tarqalgan yagona oila shu. Muhammad alayhisolamning oilalaridan bo'lishlik uchun Batmi Fatima bo'lish kerak. Fatima onamizning turmush o'rtoqlari bu kishi. Mana shu odamni o'ldiryapti, nima qilyapti? Alloh rozi bo'lsin. Alloh yo'q demayapti omalik. Alloh rozi bo'ladi deyapti. Alloh xor qilsa, adashtirsa shunaqa bo'ladi asl. Ramazon butini, vallohu alam 2014-yilda. Ramazon butini. Qatl etishdi. Umumiy halokatga duchor qilishgan, vafot etmay qolganlar alohida kelib alohida shu ishni qilayotgan vaqtda inson bir gunohni qilsa, sal vijdoni ham qiynaladi. Yo'q, tugagan bo'ladi vijdoni. Alohida kelib buni qatl qilib ketadi azizlar. Mana shu darajada qalbi qattiqlik bizda paydo bo'lgan bo'lsa, mehr o'lgan bo'lsa azizlar, Alloh haqni ko'rsatmay qolgan bo'lsa, Alloh bizni xor qilgani bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam idza marartum bi riyadil janna farta'u. Agar sizlar Riyodul Jannat, jannat bog'ini oldidan o'tsalaring farta'u deb qo'ydilar. E'tibor qarating. Payg'ambar alayhisalom ichlariga kirsalaring demadilar. Jannat bog'ini oldidan o'tadigan bo'lsalaring farta'u dedilar. Sahobalar kiromlar yo Rasululloh jannat bog'i deganingiz nima deyishganda bir rivoyatda masjid deganlar Payg'ambar alayhisalom. Bir rivoyatda ilm halqasi deganlar. Farta'u deganingiz nima deb so'rashganda Payg'ambar alayhisolatu vasallam subhanalloh walhamdulillah la ilaha illalloh vallohu akbar aytish deganlar. Mana shu zikrlarni aytinglar deganlar, masjid oldidan o'tadigan bo'lsalaring ham deganlar. Zikrga shu qadar chorlaganlar. Bugun namozdan keyingi zikrlarni mensimay chiqib ketadiganlar bo'ldik. Buni adashuv, buni zalolat deydiganlar paydo bo'ldik. Bir to'xtaylikda nima qilyapman ham deb ko'raylik. Men nima qilyapman? Men qaysi yo'ldaman? Men nima qilmoqchiman deb ko'raylik. Mana shunda inshaalloh
hayotimiz yaxshi bo'ladi. Maqsad nima? Hozir bizning maqsadimiz umuman Hanafi mazhabida ham shu narsa bor. Bir insonning kufriga 99% alomat bo'lib, 1% musulmonligiga aloqador alomat bo'lsa musulmon deb turiladi. Ya'ni biz ularni kimlarnidir musulmon emas, bu xalqadan naroqda deb chiqarishlik tarafdori emasmiz. Bilaylik. İslam milletinden biz kimnidir çıkarıp, İslam milletine kimnidir kiritadigan hukukumuz yok. Oddiy bir bandamız. Siz hozir yomon ko'rib turgan, vaqtni cho'zib yuborgan, yoki bo'lmasa sizga e'tiqodingizga daxl qilib qo'ygan oddiy bir gunohkor bandamız. Ammo lekin Allohning nazarida chiqib ketib qolmang. Hazreti Ali'ni o'ldirib Allohni rozi qilaman deganlar to'g'ri yo'lda emasligini aniq bilib oling. Günah kılıp, İslam'a karşı bağlı Allah'ını razı kılaman demeyelik azizler. Allah Ta'ala bu dinini şunun için yubargen ki insanlar onu bilişlikleri için. Onda hükümler var, onda alametler var, onda mucizeler var, onda hikmetler var. Hemme uluğligini, hikmetini, yakşiligini, doğruligini, hak ikerligini bilip batıldan ecretip alışlık ve o şey yolda yürüşlük için gerek azizler. Maqsadimiz shu yo'lni mahkam ushlab islomga go'zal amal qilishdagimiz. Alloh hammalarimizni o'zi hidoyat etibdi, adashtirib qo'ymasin azizlar.